gold medalist. Bronze medal. Representing Uzbekistan. Uzbekistan. Şerefuddin Emredinov. Gretsiyaning Iraklion shahrida og'ir atletika bo'yicha yoshlar o'rtasida o'tkazilgan jahon chempionatida 2 oltin, 1 kumush medalni qo'lga kiritgan Samarqand Davlat Universiteti talabasi Sharofiddin Amriddinovning ota-onasiga Samarqand Davlat Universiteti rektori professor Oliy Majlis Senati a'zosi Rustam Xolmurodovning tabriknomasi topshirildi. Sizning jasoratingiz, matonatingiz, yengilmas irodangiz yoshlar uchun ibrat namunasi bo'la oladi. Sizni tarbiyalagan ota-onangizga, ustozlaringizga minnatdorlik bildiraman deyiladi tabriknomada. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin o'g'ilchani yutuqlari bilan. Rahmat. Tabriklaymiz. Sizlarni tabriklayman. Birinchi marta Samarqand viloyatimizda og'ir atletika bo'yicha jahon chempion chiqishi. Men sizlarni yutuqlayman. Shunaqa yaxshi tarbiya bergansizlar. Rahmat. Samarqand davlat universitetining rektori Rustam Ibragimovich Xolmurodov senator mana sizlarni o'g'ilchangizni yutug'i bilan tabriklab yubordi. Juda universitet katta tadbir uyushtirib turibdi. Juda ham fakultetimiz minnatdor, universitetimiz rektori minnatdor. Farzandining chempion bo'lgani, uning baxti va kamolidan quvongan Sharofiddinning onasi Nilufar opa ushbu dil izhorlarini so'z bilan tasvirlab bo'lmasligini aytdi. Avvalangizga rahmat, kattakon yo'qlab kelganingiz uchun. Prezidentimizga katta rahmat. Shuncha yoshlarni sportni qo'llab-quvvatlab turganlari uchun. Universitet rektorlari, dekanlari hammalaringizga katta rahmatlar aytamiz. Hammalaringizdan minnatdor bizlar. Kursdoshlari, yoshlari, hammasi qo'llab-quvvatlab turishdi, hammalariga katta rahmat. Ularga ham shu kunlar nasib qilsin. Loyim bundan yuqori natijalarga erishib, yetishib yurishlikni hammasiga nasib qilsin. Farzand ona uchun katta baxt bu. Tasvirlab berish juda qiyin narsa. Tasavvur qilib, sayajonni so'z bilan ta'riflab berish qiyin. Sharofiddin ota-onasi uchun qobil farzand, ustozlari uchun yaxshi shogird, tengdoshlarining ichida intiluvchan yoshlardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Biz Samarqand Davlat Universiteti sport faoliyati fakulteti o'z jamoamiz, guruhimiz bilan Sharofiddinning chiqishlarini, Gretsiya, ya'ni jahon chempionatida chiqishlarini, shiddatli chiqishlarini kuzatishda hayajonda o'zimizni his qildik. Xuddi o'zimiz o'sha jarayonda bo'lgandek. Ya'ni siltab ko'tarish bo'yicha 1-o'rin, dast ko'tarish bo'yicha 2-o'rinlarni egallab bizning O'zbekiston faxrini yanada ko'tardi, O'zbekiston nomini jahonga taratdi. Sharofiddinning kelgusi zafarlariga, ya'ni kelgusi chempionatlarga omadlar tilaymiz. Jahon chempionati, nafaqat Olimpiya chempionatlarida ham yuqori natijalarga erishishiga tilakdoshmiz. Sharofiddin xulq-atvori bilan fakultetda talabalar ichida ajralib turadigan namunali talabalardan hisoblanadi. Sharofiddinga tarbiya bergan ota-onalariga katta rahmatlar aytamiz. Everyone, please rise if you're able for the national anthem of Uzbekistan. Προς τιμή του πρώτου νικητή, ο εθνικός ύμνος του Ουσπεκιστάν.
Congratulations to the medalists. Kariyer sporcunun gidesi.